Chelak shahri Bunyodkor mahallasida o'sha mashhur RTS domlarining ichida 2 xonalik xonadon sotuvga qo'yildi azizlar. Bu safargi videoyimiz shu haqida bo'ladi. Umumiy maydoni 52 kvadratni tashkil etadigan ushbu xonadonimiz 5-qavatda joylashgan. Bu 2 xonalik dom, sizlarga birinchi xonasini ko'rsatib o'tamiz. Birinchi xonamiz mehmonxona sifatida foydalaniladi. Bu yerni ta'mirlari o'rtacha holatda turibdi. Endi esa sizlarga ikkinchi xonani ko'rsatib o'tamiz. Ikkinchi xonamiz yotoqxona sifatida foydalaniladi. Bu yerning remontlari ham o'rtacha holatda turibdi. Navbatdagi ko'radigan joyimiz esa oshxona. Oshxonamiz ham ixchamgina, remontlari o'ziga xos, o'rtacha holatda turibdi. Bu yerdagi kuxnya mebellar, gaz plitalar o'z joyida qoldiriladi. Xonadondagi yakuniy ko'radigan joyimiz esa sanuzel. Sanuzel o'ziga xos chiroyli ta'mirlarga ega, barcha shart-sharoitlar taxlab qo'yilgan. Ushbu ikki xonadan iborat bo'lgan xonadonimizning narxini $34,900 kami bor, kelishtirib beramiz deb aytib o'tishyapti egalari. Kimga qiziq bo'lsa, ekranlarda ko'rib turgan telefon raqamlaringizga qo'ng'iroq qilib, o'zlaringizga ma'qul narxni aytib, bemalol savdolashlaringiz mumkin azizlar. Bu videoni maksimal barcha tanishlaringizga borib qo'ying. RTSchidan dom qidirib yurgan tanishlaringizga alohida tashlab qo'ying. Hammaga kattakon rahmat. Sizlar bilan Shohjahon Aslanov bo'ldi.